Bugun men Minecraftda mana shu qamoqxonadan qochishga harakat qilaman. Sizlar esa videoga like bosib, kanalimizga obuna bo'ling. Qani unda videoni boshladik. Yo, hammaga salom bo'ldi. Sizlar bilan Froze JJJJJ kanali. Bugun biza qanaqadir qamoqxonaga tushib qoldik. Уже men bu yerdan hozir qochib qutulishim kerak. Unda okey, boshlaylik. Men bu yerga respawn pointni bosib qo'yishim kerak. Stop. O'zim ham bu yerga qanday qilib tushib qolganim kimgadir qiziqmi? Просто menga tuhmat qilishdi. Bir kun oldin. Ola, kartoshkalarni turishini qaranglar, qanday ajoyib shirin ko'rinyapti. Juda ham qornim och qilib turgandi o'zi. Menimcha, qo'shni uyida bo'lmasa kerak. Nima uchun kartoshka o'g'irlayapsan deyishlar mumkin, chunki men kartoshka ekmaganman. Qo'shninikidan onda-sonda olib turaman. Menimcha, atrofda hech kim yo'q. Okey, mana kartoshkalar. Am nyam nyam nyam, vau, buncha shirin bo'lmasa. Yo, maza, qornim to'ydi. Ana endi uyga borsam ham bo'ladi. Yes. What? Qo'rqitib yubordingiz. Assalomu alaykum. Ay, yaxshimisiz, брат? Tuzukmisiz? Men hech narsa qilmadim, kartoshka olmadim. Unaqa qaramang, брат. Просто qornim och edi. Yo, брат, bitta kartoshkaga qamatib yubormoqchimisiz? Просто qornim och edi. O'shani qaytarib beraman. Faqat yeb qo'ygandim-da. Birozdan keyin bersam bo'ladimi? Okey, mana bu yerda nimadirlar bor. O, cho'chqa. What the fuck? Cho'chqa bor ekan, cho'chqadan tarqagan. Hozir men bu yerga cho'chqaga ko'rmasligim kerakmi shunda? Okey, mana bu yerda nima bor ekan? Hech narsa yo'q. Xo'sh, ana cho'chqadan tarqagan. Shu yerda ekan baribir. Okey, meni ko'rmasligi kerak, ko'rmayaptimi? O, man tomonga kelyapti-yu, уже meni o'ldirsa kerak, a? Ha, o'ldiradimi? Mana bu yerda qozib bo'lar ekan. Survival rejimdamiz. Okey, cho'chqa qani? O, yonimga kelyapti. Ha, berkinamiz. Yo, what? Ha, teginmas ekan. Ana unda okey, let's go. Mana bu yerda bitta kalitni ko'ryapman. Bu yerda hech narsa yo'q. Okey, mana bu cho'chqa menga teginmasa kerak. O, брат, salom alaykum, teginmadi menga. O, biz mana bu kalitni ham oldik. Ana endi, mana bu yerda ham kalit bor ekan, buni ham olamiz. Bizga kalitlar kerak bo'ladi, aniq. O, what the fuck? Bu nima edi, qo'rqitib yubordi. O, negadir tovuq paydo bo'ldi, o'z-o'zidan o'lib qoldi. Menimcha, meni jamolimni ko'rib o'lib qolgan bo'lsa kerak. No, mayli, bu yerdan ketishga qaror qildim. Nimadir paydo bo'lib ketdi. Mana tepaga chiqamiz. Bu yerdan yurishimiz kerak shekilli tepaga. Okey. Bu yerda ham kalit bor ekan. Buni ham olamiz. Juda ham qiziqib ketyapman hozir nima bo'lishiga. Videoga like bosib turinglar, bolalar. Videoga like bosinglar обязательно. Bu nima? Hech narsa bo'lmadi. Okey, biz ham mana bu tepaga qarab ketyapmiz. Bu yerda nima bor? Yo, what? Bu ham qo'rqitib yubordi meni. Tovuqqa o'xshab paydo bo'ldi-da, o'lib ketdi. Hammasi meni jamolimni ko'rib o'lyapti. Stay away qadar blok, command bloklar bor ekan. Mana bu ochiq bo'lmadi. Ha, bizni hamma kalitni shu yerga ishlatishimiz kerakmidi? Bilmadim. Короче, o nimalar paydo bo'lib ketdi. Oh, what the fuck? Tepada hech narsa topolmadim. Bu yerda hech qanaqa kalit yo'q ekan. Nimadirga ishora ham yo'qda. Короче, biz bu yerdan qochishimiz kerak menimcha. Pastga tushsak bo'ladimi? Да, bo'ladi. Bu yerdan ham pastga tushamiz. A, да, bu yerda ham yo'l bor ekan. Okey, bu yerdan yuraveramiz. Nimadir duch kelar ekan. Oh, telefonim qotib qoldimi? Oh, ana yerda ham cho'chqa bor ekan, lekin bizga cho'chqalar teginmasligini hisobga olsak, a, да, mana bu derazani buzsa bo'lar ekan. Okey, unda mana shu yerdan qochamiz. Okey, biza bu yerdan chiqib olamiz. Bu yer qanaqadir hovli. Mahbuslar aylanib sayr qilib yuradigan hovli. Okey, cho'chqani yoniga boraylikchi. Hop, bizga tegmasa kerak. Assalomu alaykum, брат, yaxshimisiz? Okey, biz уже tashqaridamiz. Yo, what the? Okey, bizni уже tashqaridamiz. Xuddi kinolarda ko'rganimdek, bu yerda mahbuslar aylanib yursa kerak. Sayr qilib, там mana bu yerga o'tirib, семечка chakib. Biza bu yerdan chiqishimiz kerak. Let's go! Man уже chiqib oldim. Parkuristman. What the? Oppa, ё-моё. Bola, miyamga dahshat narsa kelib qoldi. Axir biz survival rejimdamiz. Men bularni buzib qochib ketaman, короче. Qarab turinglar, hozir meni miyam dahshat ishlaydi. Oppa, oppa. O, voy, вот yetmay qoldi. Ну, bu yerda qanaqa narsa bu? Ha, mana bu o'rgimchak to'ri ekan, demak, o'rgimchak to'riga o'xshatib qo'yishgan. Stop. Hozir men bu yerdan sakrasam, keyin naryoqqa qanday o'taman? No, bu yoqqa sakrash lekin xato, да, xato. Biza naryoqqa borishimiz kerak. O'sha yerda darvoza bo'lishi kerak. Yer qazsak ham bo'ladi. Demak, yer qazib o'tib ketamiz. To'xtanglar, mana bu yer tagidan o'tib ketsak ham bo'ladi-yu, osongina. Да, meni miyamga o'zimni oyog'im. Mana уже men bu yoqdan ham o'tib bo'ldim. Easy bo'ldi, easy, easy. Xo'sh, bu yoqni qo'riqlash xizmati ham o'lgan ekanda. Bu yoqdan qanday endi qochib ketsam bo'ladi? Set prison cap, baribir tushunmayman. Bilmayman nimaligini. Okey, выживание qilishim kerakmi? Выживание qilamiz, bolalar. Let's go. Let's go. Men bu yerdagi asosiy devorni topdim. Devor emas, darvozani topdim demoqchi edim. Okey, men bu yerdan sakrab уже chiqishga harakat qilaman. Ну, bu yerga sakraganimdan keyin nima bo'ladi? Okey, men bu yoqdan avval ko'rib olay, men ichim qizib ketyapti. Nima bor bu yoqda? Sakra. Bu yoqda qiziqarli nimadir bordir, a? Yo, what the fuck? Flat world. Yonma-yo, men shuncha bet flat world yurganmidim. No, mayli, menimcha bu yoqga ketadigan vaqtim bo'ldi. Yonma-yo. Yo, let's go. Mana ozodlik kutib ol. Yo. Yo, nima bu? Masterga o'xshagan nega darvoza? Demak, men bu yerdan sakrasam, men уже ozodmanmi? Yo, biza ozodmiz. Yo, men уже bu yerdan qochdim. Shuncha harakat bekor. Yo, what? Ana uyda nima bor? Oshxonami bu? Qanaqadir kafemi bu? Вот где masala. Mana bu yo'l ekan. Да, muncha kichkina yo'l bu. U bizani qishlog'imizga. Okey, let's go. Mana bu yerda yuramiz. Qani, yo'llarni bir ko'raylikchi. What, bu yerda nima bor ekan, a? Hoy, nega? Bilaman, sen hali ham videoga like bosmading. O'shaning uchun hoziroq like bosib qo'y. Men bu yerga kirishni boshladim. What? Bu yerda hech narsa yo'q ekan. Yo, what, bola? Hattoki men bu yerga kanalga obuna bo'ling deb yozib qo'yibdi. Sizlar bo'lsa hali ham obuna bo'lmadinglar, ey. Nima bu? What? Nima bu, ey? What the fuck, nima bu? Bu-chi? Да, endi tushundim. Demak, biza boya command blok turgan xonadagi 3 ta kalitdan foydalanib, o'sha blok orqali biza bu yerdan qochishimiz mumkin edi. Miyamga sizlarni oyog'inglar. Короче, biza u yerdan boshqacha qochib ketdik-da. Biza IQ ni ishlatib yerlarni qazib qochib ketdik. Command blok bor ekan, mana bu yerda redstone, shishi ko'p ekan, короче, bor. Yo'q, уже bu yerlarda qizig'i yo'q. Mana bu yerda вообще ko'p redstone, и command blok va ko'p aytdim mana shuni bor. Sen degani yo'q degani. Oh yeah, biza уже aylanib keldik. O'zi kichkinagina joy ekanda. Короче, mayli. Bola, video qisqa bo'lib qoldi. Bilaman, video yoqqan bo'lsa kanalga obuna bo'lib, videoga like bosinglar va kommentariyada ko'p komment yozib tashlanglar. Let's go! Jonajon qishlog'i, men qaytib keldim. What?